Диалог. Чиланзарский рэпер Bad Boy. Чиланзарская Dina Baby Girl and Subhan. Allo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Bezovta qilmadimmi? Тренировка dedim, tinchlikmi? 5 minut vaqtingizni ajrata olasizmi menga? Xo'p, hozir chiqib olay tashqariga. Ne yig'layapsan? Gapir. Mani turmushga berishmoqchi uydagilar. Каждый день kelib ketyapti suvchilar. Sizdan iltimos, adamdan xafa bo'lmang. Bir ilojini qiling, ko'p qiynavermang. Siz bo'lsangiz hech nima bo'lmagandek bemalol ishlaringizni qilib yuribsiz. Institutda как будто dushmaningizni ko'rgandek bezrayib qarab oldimdan o'tib ketasiz. А так qo'l qoldim, telefon ham qilmaysiz. Tirikmikan, nima qilayotgan ekan deb o'ylamaysiz. Mundoq bir eslab SMS ham yozmaysiz. По-моему, mandan qutulganingizdan xursandsiz. Ne yig'layapsan? Yig'lashdan nima толк? Короче, okang aytganidek, просто mani unut. Man munosib emasman milliarder oilaga. Oldin kimligini bilmagan yangi boylagi. Adang aytgan gaplarini o'zing ham eshitding-u. Mani ham tushungin, san ham yosh bola emassan-u. Turmushga chiqsang, osongina unutasan. Bir ikkita farzand ko'rsang, baxtli bo'lib ketasan. Adangda pul море, professor, doktorlari bor. O'sha doktorlar unutishingga dori o'ylab topar. Pul gapirganda haqiqat jim turarkan-u. Sevish bilgan любой odam yana sevolarkan-u. Boylik borasida hech omadim kelmadi. Nima qilib et, Xudo menga bermadi. Ota onang boylikni sevgidan ustun bildi. Sani sotib olishga mani pulim yetmadi. Boylik borasida hech omadim kelmadi. Nima qilib et, Xudo menga bermadi. Ota onang boylikni sevgidan ustun bildi. Sani sotib olishga mani pulim yetmadi. Sizdan boshqasiga turmushga chiqa olmayman. Sizdan boshqasini никогда sevolmayman. Siz ham mani tushuning, yaqin tururmang ko'p. Bu gaplaring uyimdagilarga, tushundingmi? Xo'p, bo'lmasam o'zimizni o'zimiz o'ldiraylik или butdan вообще uzoqlarga qochib ketaylik. Пожалуйста, Бэдик, только yo'q demang. Sevgimiz uchun kurashaylik, mani yig'latmang. Man begona erkak bilan qanaqa qilib yashayman? Uni sevmasam, qanaqa qilib turmushga chiqaman? Дерзкий lashmasdan лучше mani o'ldiring. Хотя бы bir marta siz ham mani tushuning. Думка ng yaxshilab ishlat, жизнь это не игра. Man peshonangga yozilmagan ekanman, Dina. Manga ham oson emas, o'ylanaman до утра. Hayot okean ekan, biza cho'kayotgan kema. Sani manga berishlariga majbur qilsam, tanish bilishdan oldida позор bo'lamiz. O'zimiz o'ldiradigan bo'lsa ikkalamiz ham без направления to'g'ri do'zaxga tushamiz. Если o'zimni o'zim сразу o'ldiray desam, jonimni Allohdan omonatga olganman. Sani olib uzoqga qochib ketay desam, ota onamdan bir umr qarzdorman. Boylik borasida hech omadim kelmadi. Nima qilib et, Xudo menga bermadi.